tumani Bunyodkor shoh ko'chasida joylashgan erkin yo'l patrul xizmati maskanida ichki ishlar organlari xodimlari sergak holda xizmat olib borayotgani hamda vaziyatga to'g'ri baho berganliklari natijasida Samarqanddan kelayotgan fuqaroning yonidan giyohvand modda topildi. Toshkent shahriga kirib kelayotgan BYD rusumli avtoulov tekshirish maqsadida to'xtatiladi. Yo'l patrul xizmati xodimlari va haydovchi o'rtasidagi suhbatdan o'zini noqulay his qilgan yo'lovchi shu kuni xizmatga jalb etilgan poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi kinologiya xizmati xodimlarida shubha uyg'otadi. Shundan so'ng avtomobil ichi va 2 nafar shaxsning yoni xizmat iti yordamida ko'zdan kechiriladi. Natijada esa 1994-yilda tug'ilgan avtoulov yo'lovchisi o'zining orqa bel qismiga yashirishga urinib shaffof polietilen paket ichida 1 kilogramga yaqin giyohvandlik moddasi borligi ma'lum bo'ldi. Shu joyning o'zida olingan ashyolar xolislar ishtirokida tegishli tartibda rasmiylashtirib olingan va aynan qaysi turdagi giyohvand modda ekanligini aniqlash maqsadida ekspert kriminalistika markaziga taqdim etilgan. Ichki ishlar organi xodimlarining sergakligi va vaziyatga to'g'ri baho berishi natijasida ajal og'usining Toshkent shahri hududiga kirib kelishining oldi olindi. Qing'ir yo'lda o'zga ularning aziyati ortidan bo'lmay daromad orttirishni ko'zlagan shaxs o'z vaqtida to'xtatib qolindi. Oke berishdi, shuni olib bersang $500 beraman dedi. Men o'sha narsa narkotik ekanligini bilardim, pul zarur ekanligi uchun olib shunchi qildim. Men pishaymonman. Men bor uzr so'rayman, qaytib qaytarilmaydi bu ish. Alashpana. Bu jinoyatni qilayotganini hech kim bilmaydi. Manzilga eson-omon yetkazib beraman deb o'ylagan Shavvoz endi uzoq yillarini panjara ortida o'tashiga qonun oldida javob berishiga to'g'ri keladi. Mazkur holat yuzasidan Shahboz ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Unga nisbatan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda.